Hurmatli tinglovchi, xush kelibsiz. Agar siz o'tgan qadamlardan kelib turib bugun video darslikkacha yetib kelgan bo'lsangiz, sizni tabriklayman. Siz demak izlanuvchan inson ekansiz. Bizni sizga bermoqchi bo'lgan bugungi yechimimiz, darsligimiz shundan iboratki, dorisiz tanangizga ta'sir qilish ilmi degan tomon bor. Bizga buni maktabda, institutda o'rgatishmagan. Men ustozlarimiz bilan ana shu jigar to'qimalariga, a'zolarimizga ta'sir qilishni o'rganganmiz. 22 yil davomida mana shu sohada kelyapman. Agar sizda holsizlik bo'layotgan bo'lsa, yuqoridagi belgilar, teringizni sarg'ayishi yoki qizarishi yoki qizishi yoki peshobdagi mana bu quyuq ranglar va badaningizdagi mana shu quvvatingiz bo'lmasligi, ishxonada doim horg'in holatda bo'lishingiz, demak jigaringiz faryod berayotganidan dalolat. Jigarni dod solayotgani ana shu belgilarda aks etyapti. Biz doim bandmiz, ishlarga boramiz, yuguramiz, chopamiz, bolam chaqam deymiz, lekin 70 ga kirmasdan, 60 ga kirmasdan hattoki badanimiz shu darajaga bo'lishi mumkinki, hozir e'tibor bermasak, u sirrozga aylanadi. Undan keyin avval gepatoz, yog' bosishi, gepatit, ana shu kasalliklar keyin sirrozga aylanib, oxir oqibat rak kasalliklarigacha ham olib kelishi mumkin. Buni oxir oqibati. Agar siz hozir mana shu to'g'ri yondashishni bel bog'lab kirgan bo'lsangiz, demak siz bilan bugungi darslikni o'zida yechim bir mashq qilamiz va siz bilan qanday qilib sirrozdan chiqib ketgan bir tinglovchimizni, shu do'stimizni voqeasini sizga so'zlab beraman. Demak, ketdik. Demak, sizdagi holat org'inlik bo'layotgan bo'lsa, albatta sizda xavotir bo'ladi. Farzandlarimga yuk bo'lib qolish yoki men aytadigan bo'lsak, ishxonada bir e'tibordan chetda qolib ketishingiz yoki jigaringizda og'riq bo'layotgan bo'lsa, ertaga qancha yashayman, nima bo'lar ekan, qancha umrim qoldi ekan degan fikrlar boshingizda aylangan sari, bu aylanish sizni qon tolalaringizga ham ta'sir qiladi. Qon tarkibini salbiyga o'zgartiradi. Chunki odam qo'rquv paytida unda kortizol ajraladi. Unda o'sha adrenalin ajraladida, qon tarkibini toksinlar, shlaklarga to'ldiradi, zaharga to'ldiradi va u to'g'ri qayerga boradi? Yana jigaringizga boradi. Jigaringiz yanada orqaga qarab ketaveradi. Siz tuzatish uchun dori qilishga harakat qilasiz. Mana bir do'stimizda ana shu 6 oydan beri dori iste'mol qilib kelgan, har bitta dorisini o'zi dollarga aytadigan bo'lsa, $100, $200 kamida sarflagan oyiga. Bo'lmasa 300-400 gacha bo'ladi. Endi mana shundaylar bilan borib, oxiri Hindistonga operatsiya qilishgacha ham undashga taklif berildi unga. Shunisi sizdan xavotirli joyidan yechim borki, sizni hozir men ozgina bu jiddiy kasallik ekanligi haqida aytayapman, lekin aslida aytadigan bo'lsak, jigar o'zini zo'r tiklaydigan a'zolarimizdan bittasi. 600 dan ko'p ishni bajaradi. Bizga fanga ma'lum bo'lgan 600 dan ko'p vazifani bajaradi. Ulardan bittasi qonni tozalash, filtrlash, undan keyin oshqozonchak tizimiga safronni chiqarib turib, uni ichaklaringizni yurgizish va hokazo va hokazo. Sizni xolesterin organizmingizdagi butun musorlarni tozalash sistemasi eng katta filtr bu. Endi mana shu eng katta filtr kasal bo'lyaptimi? Demak, uni sababi bor. Eng katta sabablardan bittasi siz ortiqcha g'azablashishingiz, ortiqcha emotsiyalarga, salbiy emotsiyalarga berilib, o'zingizni qadringizni bilmasligingiz, o'zingizni hamma narsadan oxirgi o'ringa ichingizda qoldirib, ichingizda bir hissiyotlaringizda ko'p agressiv, jahl, g'azab holatida yurganingiz bo'ladi. Chunki jigar bu g'azab uyi bo'ladi. Agar siz o'sha hissiyotlaringizni bartaraf qilmas ekansiz, bu yerdan siz dori qilaverasiz, bu yerdan siz lecheniya qilasiz, davolash qilaverasiz. Buni asoratini davolaganingiz bilan foydasi bo'lmaydi. Oxir oqibat nima qilamiz? Operatsiyagacha boramiz. Shuning uchun hozir aytmoqchi bo'lganimiz, jigar o'zini tiklash qobiliyati bor. Uning uchun nima qilishimiz kerak? Sharoit qilib berishimiz kerak. Rahbar sifatida siz to'qimalaringizga yaxshi sharoit qilib bersangiz, organizmingiz o'zini o'zi tiklaydigan, o'zini o'zi yangilaydigan, o'zini o'zi oziqlantiradigan sistema, butun boshli bir katta zavod. Faqat bizga shunday aql berilganki, biz doim tashqari bilan, ko'cha bilan bandmiz.
a'zolarimizga nazar solmaganmiz. Shuning uchun sizlar bilan bugungi qilmoqchi bo'lgan ishimiz ana shu a'zolaringizga ta'sir qilishingiz uchun mana qayerda joylashgan jigaringiz? Albatta siz buni bilasiz. Kimdir bilmasligi mumkin. Kimdir chap tarafini ko'rsatadi, qovurg'a ostini, kimdir o'ng tarafini ko'rsatadi. O'ng qovurg'a ostingizda, ana shu qovurg'ani tagida joylashgan jigar va nima bor? Tagida o't qopi bor. O't qopi bilan jigar bu alohida a'zolar emas, u birga. Shuning uchun o't qopingizda dimlanishi, u yerdagi tosh to'planishi, xoletsistit degan kasalliklar ana shu jigar faoliyatiga ham ta'sir qiladi. Undan tashqari jigarni yaxshi o'zini tiklashi uchun men ana shu uslubni 2003-yildan o'rganishni boshlaganman. Institutda o'qiganman. Inson instituti bor Moskvada. Institut samovosстановления человека deydi. Ya'ni o'zini o'zi tiklash instituti. O'sha institutda o'qib, Rossiya, SNG davlatlarida, Ukraina, Qozog'iston va O'zbekistonda faoliyat olib bordim. Bugunchalik hozir men O'zbekistonda asosan faoliyatimni yurgizyapman. Oila hammasi shu yerda. Endi nima demoqchimanki, ruslarga ham, Qozog'istonda ham, Ukrainada ham shu narsani aytganimizda hammasini odatlari bir-biriga o'xshash. Jigar kasalliklarini. Biz kasallikni davolashga harakat qilyapmiz, lekin odatlarni o'zgartirmagunimizcha jigar yanada o'zini o'zi barbod qilish, o'zini o'zi barbod qilmaydi. O'zini himoya qilishga harakat qiladi, lekin xo'jayin unga teskari o'sha immunitetini, o'sha tiklanishiga qarshi bo'lgan narsalarni, sharoitlarni qilishda davom etadi. Birinchi navbatda ongimiz. Ongimiz bizni o'zimiz bilmagan holatda vegetativ nerv sistemasi, sayyor nerv sistemasiga ta'sir qilamiz. Biz mana qo'limizni harakatlantira olamiz-a? Yoqqa, bu yoqqa harakatlantirasiz. Ko'zingizni tepaga pastga, jigaringizni shunday qila olasizmi? Siz aytasizki, yo'q deysiz. Men sizga aytamanki, jigarni siz harakatga keltira olmaysiz, lekin siz ongli ravishda ongsiz jarayonlarga ta'sir qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu vegetativ nerv sistemasi. Bu sizni hissiyotlaringiz, sizni sezgilaringiz, siz e'tibor qaratib, ongli ravishda o'sha sohaga nazar solsangiz, e'tibor qaratsangiz, ko'zingizni yumgan holatda o'ng qovurg'a ostingizni kuzatib, unga yoqimli mashqlar qilishni boshlasangiz, birinchisi aloqa o'rnatish, kontakt. Ikkinchisi o'sha sohaga siz ma'lum bir sezgilarni yuborish va uni hosil qilish. Siz uchun balki murakkab tuyulayotgandir. Men hozir ana shu narsani qanday qilishni sizga tushuntirishni boshlayman, o'rgatishni boshlayman. Birinchisi mana burun bilan nafas olib ko'ring. Bitta mashq qilaylik, oddiy. Burun bilan nafas olib, nafas chiqarayotganingizda kaftingizni ana shu burunning tagiga qo'yib turing. Nafas olyapsiz, nafas chiqaryapsiz. Nafas olyapsiz, nafas chiqaryapsiz. Nima bo'lyapti? Har bir nafas olib, nafas chiqarganingizda kaftingizda, qo'lingizda salqinlik bo'lyapti, kaftingizda iliqlik bo'lyapti. Mana shu sezgilar sizni ichingizga kirib borayotgan havoni ilitib, tashqariga iliq holatga chiqarishiga butun badaningiz ana shu pechka harakatga keltiryapti. Endi ana shu iliqlik, salqinlikni sezgisini siz ma'lum bir sohaga qaratishingiz mumkin. Qaysi sohaga? Masalan, e'tiboringizni siz kaftingizga qaratasizda, boladek hozir o'yin qilamiz. Bolalar bu o'yinni juda yaxshi ko'radi va ularda juda zo'r o'zgarishlar bo'ladi. Kaftingizdan xuddiki burningiz o'sha yerdan nafas olib, nafas chiqarasiz. Mana qarang. Tashqi muolajalar, tashqaridan siz qancha dori qilmang, bu sizni passiv holatda va tashqaridan vrachlar yoki dorilar aktiv. Lekin o'sha jarayonlar, o'sha dorilar sizni jigaringizni tozalashga yoki uni yurgizishga mo'ljallangan. Sekinasa to'qimalar dangasa bo'lib qoladi agar faqat tashqaridan dori olaversa. Masalan, insulin deb olavergandan keyin oshqozon osti bezi ham shunaqa bo'lib qoladi. Lekin siz hozirgi mashqni o'rganib olsangiz, siz ichkaridan faollashtirasiz. Shu narsani xohlarmidingiz? Demak, amaliyotda siz hozir burun bilan nafas olish, nafas chiqarish siz uchun bu sodda va yangi narsa bo'lishi mumkin. Chunki men ham uchun bu nima ekan degan. Bu yillar davomida odamlar
ana shu ilm bilan shug'ullanib o'zini to'qimalariga ta'sir qilishni mashq qilib kelishyapti. Hozir siz qilib ko'rasiz. Tanangizda ozgina bo'lsa ham sezgi hosil bo'lgan bo'lsa, demak bilingki bu jismoniy sezyapsizmi? Demak ichkarida juda katta o'zgarishlar bo'ladi. Birinchisi demak kaftingizdan nafas olish. Kaftdan. Kaftingizga e'tiboringizni qaratasiz, ko'zingizni yumasiz va kaftingizdan nazar shu nafas olayotgandek e'tiboringiz kaftingizda, xuddiki kaftingiz ichkariga salqinlikni yutayotgandek, tortayotgandek. Burningiz xuddiki kaftga o'tib qoldi. Nafas olayotganda shu salqin suyaklar, mushaklar, paylar orqali salqinlik kirib kelyapti deysiz tirsagingizgacha. Nafas chiqarayotganda iliqlik deb kaftingizdan kuzatasiz, kaftingizdan. Nafas olganda yana salqin deysizda, suyak, mushaklar, kaftingiz ana shu to'qimalarga kirib kelyapti. Nafas chiqarganda iliqlik deb yo'naltirasiz. Ana shunda yana iliqlik, ana. Nafas olganda yana salqin, xuddiki salqinlik kirib kelyapti, suyak, mushaklargacha salqin, nafas chiqarganda iliqlik chiqyapti deysiz. Agar kaftingizda nimadirlar sezgilar hosil bo'layotgan bo'lsa, tabriklayman, siz birinchi qadamni qo'ydingiz. Lekin nima texnika, nima qilishingizda emas. Mana bu insonni o'sha to'qimalariga ta'sir qilish uchun o'ziga bo'lgan quvvati, o'ziga bo'lgan ishonchi, o'ziga bo'lgan go'zal quvvati. Masalan, bir sahobalardan aytishgan ekan, ana shu qo'li og'rib qoldi, nima qilsak bo'ladi desa, mana shu oyatni o'qisinlar, Ixlos surasini deb turib aytgan ekanlarda, Ixlos surasini o'qiyapti debdilar. Lekin Umar roziyallohu anhu shunday o'qib qo'ygan ekanlar Ixlos surasini, ana qo'li yaxshi bo'lib ketibdi. Biz ham Ixlos surasini o'qigandik, lekin nimaga Umar roziyallohu anhu o'qiganda uning qo'li yaxshi bo'lib ketdi desa, Ixlos surasi o'sha, lekin Umar yo'q edi, Umar degan ekanda. Gap sizni nima texnikangizda emas, buni siz qilayotganingizda. Bu haqda biz batafsil chuqurroq hali to'xtalamiz. Endi e'tiboringizni hozir jigarga qaratasiz. O'ng qovurg'a ostiga. O'ng qovurg'a ostingizda shu a'zo bor. Shu yerga qaratasiz va shu yerdan xuddiki salqinlikni kirib kelayotganini tasavvur qilasiz. Salqinlik kirib kelyapti deb. Nafas chiqarayotganda iliqlik chiqyapti deysiz. Ana iliq. Hozir siz bajaryapsiz shekilli. Yana bir marta nafas oldik, salqin kirib kelyapti deysiz. Nafas chiqarganda jigardan iliqlik chiqayotganini kuzatasiz. Yana nafas olasiz, salqin kirib kelyapti. Yana nafas chiqarasiz, iliqlik bo'lyapti. Barakalla, yana nafas olib, yana nafas chiqarasiz. Bir qismini qildik xolos. Ana shu ichkaridan ta'sir qilish mexanizmi. Salqinlikda nima bo'ladi? O'sha yerdagi hujayralar sekin tortishni boshlaydi. Fizika qonunlariga asosan nimaiki salqinlikka, masalan, birorta rezinovый shlangda salqin suvga solsangiz nima qiladi? Torayadi. Issiq suvga solsangiz kengayadi. Ana shu salqin va issiq bo'lgan holatda massaj bo'ladi. Sizni jigaringiz hozir massaj bo'lishni boshlayapsiz. Siz qo'lingiz bilan qila olmaydigan narsani jigaringizda qilishni boshlaysiz. Keyin tashqaridan qilinadigan mashg'ulotlar bor. Masalan, mana bu harakat ertalab turib, o'rtacha 30 soniya ana shu narsani qilsangiz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ana. Xuddiki xo'roz yoki nima qanotini qoqib qo'yganga o'xshagan holatni siz 30 sekund bajarsangiz, o'rtacha 30 marta qilsangiz, har kuni odat qilsangiz, jigaringiz tashqaridan ham massaj bo'ladi. Ichkaridan esa mana shu nafas olish texnikasi. Shuni mustaqil qilib ko'ring. Men bu texnikani yanada chuqurroq beraman 10 kunlik mashg'ulotlarda. Hozir aytganimizdek bir Shavkat degan do'stimiz o'zini jigarini sirozdan chiqarganini nima bo'lgan? Demak, unga taklif bo'lgan 35 ming, 40 ming dollarga Hindistonda operatsiya qildirishga. U rozi bo'lmadi. Rozi bo'lishiga o'zi tayyor edi. Suhbatlashganimizdan keyin senga
boshqa taklif bor. Seni mehnating. Qanaqa mehnating? U juda ham mehnatkash yigit. Azizlar. Uni teplitsalari bor, dalasi bor. Undan tashqari u kollejda rahbar bo'lgan, juda ko'p ishlarni qilgan. Juda ham serharakat, lekin bitta mehnat bor. Ichki o'ziga hissiyotlarni hadya qilish, o'zini a'zolariga nazar solish va u bilan shug'ullanish mehnati. Ana shu narsani qilishga tayyormisan desam, ishonib ishonmasdan kirishdi boshida. Va 10 kun biz u bilan shug'ullandik. 10 kundan keyin 11-kuni o'zi borib tekshirtirdi. Men unga 15-20 kunlar o'zi aslida kurs o'tib bo'lgandan keyin 10 kunlik tugagandan keyin 10 kunlardan keyin borib tekshirtirish kerak, UGS plani qilib. Ana shunda katta o'zgarish bo'ladi. U bolada o'sha sirrozni yo'q ekanligini fibroskanni tekshirib, jigar qotishi bor ozgina, lekin jigar sirrozi yo'q deb tashxis qo'yildi. Gepatit C ham отрицательный chiqdi. Gepatit C ham ketgan ekan. Shuning uchun siz o'zingiz ana shu quvvatni tanangizga kirgizib, ichki rezervlaringizni uyg'otish orqali shu uslub bilan mashq qilishingiz mumkin. Bizni 10 kunlik mashg'ulotlarimiz bor. Bu mashg'ulotlarga to'liq qatnashsangiz, u yerda siz jigaringizni har tomonlama, ham umurtqa pog'onasi bilan bog'liq jigaringiz, ham qon tomirlar bilan bog'liq, ham o't qopi bilan, ham oshqozon ichak tizimi bilan, ham immunitet bilan, ham gormonal fon bilan, ham ana shu gimnastikalarda hammasini asab tizimi bilan shug'ullanish lozim bo'ladi. Ham ong bilan dedik, ham hissiyotlar bilan, ayniqsa g'azab deganimiz, ko'p asabiylashishimiz deganimiz badanimizdagi hissiyotlar gimnastikasi bor. Kechirishni, kechirimli bo'lishni mashq qilish. Ana shularni hammasini uyg'unlikda o'rgansak, albatta jigaringiz yaxshi bo'ladi. Endi bunday taroziga qo'yasiz. Sizni mehnatingiz, ilmingiz yoki siz tayyor operatsiyaga o'tasiz, qanaqadir dorilarga tobe bo'lib bola chaqangiz rizqini olib borib berasiz. Sizga men taklif qilayotgan hozirgi uslubda biz ana shu boshlanadigan darslarimizga sizni taklif qilmoqchiman. Demak, 10 kunlik mashg'ulot va 2 oylik zapis bo'ladi. Buni o'zi sizga yetadi. Agar siz yaxshilab o'zingiz o'rganadigan bo'lsangiz. Bu tarifimiz bizda 1.450.000 turibdi. Endi ikkinchi tarif bor. Bu VIP tarifi. Agar sizda salgina surunkali kasallik sal chuqurroqqa kirgan bo'lsa va sizga yordam kerak bo'lib, psixologik maslahatlar bilan, siz bilan trener sifatida men yana qo'shimcha shug'ullanishim kerak bo'lsa, men ko'p odamlarni ola olmayman hozir bu tarifga. O'rtacha 15 tacha odam bilan shug'ullanishimiz mumkin. Bu 2 oy davomida bo'ladi. 2 oy davomida men zapislardan tashqari, 10 kunlik mashg'ulotlardan tashqari siz bilan 2 marta konsultatsiya qilaman. Undan keyin sizni savollaringizga o'zim savolingizga javob berib turib 2 oy davomida siz bilan aloqada bo'laman, kontaktda bo'laman. Agar siz hozirgi ana shu VIP tarifiga to'lov qilib hozir qilmoqchiman, hozir men bilan shug'ullanishni boshlaying desangiz, men ana shu 3 kun ichida to'lovni qilganingiz uchun men sizga bonus sifatida yana bitta konsultatsiyani qo'shib beraman. Siz bilan qancha ko'p suhbat qilsak, qancha ko'p sizga men yordam bera olsam, shuncha sizni a'zolaringizga tezroq yechim bo'ladi. Onangiz bo'lsa, onangizga sovg'a qiling. Faqat onangiz ko'rgandan keyin hech bo'lmasa meni fiziologiyam, meni ko'rinishim, hech bo'lmasa meni ovozim ularni matsak bo'ladi. Ko'ngilni aytmaslik kerak. Ular ko'rib qiziqish kerak. Qiziqqandan keyin albatta ular bilan shug'ullanishimiz ehtimoli bo'ladi. Birinchi tarifda 1.450.000 turadi. Birinchi tarif 1.450.000 turadi. Va uni ham hozir 3 kunning ichida siz to'lov qilib, hozir olmoqchiman desangiz, u ham sizga chegirma sifatida 1.250.000 ga biz chegirma qilib beramiz. Va bu chegirmamiz ana shu 3 kun ichida amalga oshadi. Va siz nima qo'lga kiritasiz? Birinchidan mana shu mashg'ulotlarni to'liq tizimli ravishda yondashish, jigaringizni qanday qilib sozlash, ana undan keyin siz dori-darmondan sekin-asta chiqib, borib turib mana tekshirtirishingiz ham mumkin. Zoom orqali jonli efir bo'ladi. Siz bilan hozir mana qanday men 15-20 minut suhbatlashgan bo'lsam, jonli tarzda 3 soatdan 10 kun siz bilan 30 soat davomida ishlaymiz. Bu men sizga videolarni tashab qo'yib, ko'rib olasiz, mana shu mashqlarni qilib oling demayman. Men o'zim nazorat qilaman.
Shuning uchun o'rtacha biz oladigan gruppamiz bor, undan oshig'ini olmaymiz. Ana shuning uchun siz bilan ko'rishib, suhbatlashishimizga imkon bo'ladi va siz bilan efir orqali ko'rishguncha qadrdonlar, salomat bo'linglar.